Assalomu alaykum, hurmatli Faberlic mahsulotlarini sevuvchi go'zal ayollarimiz. Faberlic kompaniyasi sizlarni xushnud etishda davom etadi. Budka Fetcheri deb nomlangan yangi o'zgacha iforni taqdim etadi. Faberlic kompaniyasida yana yuz uchun kollagen mahsulotlari, yoshartiruvchi, oqartiruvchi, yoshlikni saqlab qoluvchi, ajinlarga qarshi yana yuz uchun mahsulotlarimizdan Bloom seriyasi ham aksiya narxini e'lon qiladi. Bu mahsulotlarimizdan o'z vaqtida foydalanib qolishingizga imkon yaratadi. Verbena seriyasidan esa yuz uchun oziqlantiruvchi, yuzni tozalovchi mahsulotlarimiz ham aksiyada. Tushlarimiz, kipriklarni fon beruvchi Kaori seriyasidan гель для душа larimiz, dezodorantlarimiz ham aksiya narxida e'lon qilinadi. Kaori mahsulotlaridan yana 50 ml parfyumlarimiz ham juda aksiya narxida e'lon qilinadi. 30 ml, 35 ml Valentin Yuldashkin духи larimiz ham aksiya narxida. Oholi Hair soch uchun shampunlarimiz ham aksiya narxida. Ekspert seriyasidan soch uchun soch bo'yoqlarimiz ham aksiya narxida e'lon qilinadi. Soch uchun qazg'oqqa qarshi shampunimiz juda effekti zo'r e'lon qilingan aksiyada bu ham. Bolalar uchun гель для душа larimiz, Omega mahsulotimiz ham Omega 3 6 9 ko'z nurini yaxshilaydi. Buni ham narxi aksiyada e'lon qilinadi. Bolajonlarimiz uchun vitamin D3 kalsiy bilan boyitilgan. Siz bunday mahsulotlarni olib, o'z biznesingiz bilan orzularingizda davom ettiring.